Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Agar siz kirtim yoshdan oshgan bo'lsangiz yoki ota-onangiz, turmush o'rtog'ingiz, aka-ukangiz, opa-singlingiz kirtimda 15 yosh oralig'ida bo'lsa, bu ma'lumotni oxirigacha eshitib chiqing. Chunki bugun gap oddiy yangilik haqida emas. Bevosita pensiya, ish staji, ijtimoiy to'lovlar, rasmiy daromad va hujjatlar bilan bog'liq juda muhim masala haqida ketadi. Ko'pchilik hali vaqt bor. Pensiyaga chiqquncha ko'ramiz. Hammasi o'zi hal bo'ladi deb yuradi. Men esa mutaxassis sifatida aytaman, aynan mana shu beparvolik keyin odamni yillar davomida yig'gan haqidan mahrum qilishi mumkin. Shuning uchun hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu masala faqat bugungi pensionerlarga emas, ertaga pensiyaga chiqadiganlarga, bugun norasmiy ishlayotganlarga, fermer xo'jaligida, bozorda, qurilishda, xizmat ko'rsatishda mehnat qilayotganlarga, chet elga borib kelib ishlaganlarga, uy bekalariga va o'zini o'zband qilganlarga ham tegishli. Avvallari ko'pchilik hujjat masalasiga unchalik e'tibor bermas edi. Odam ishlardi, oylik olardi, ba'zida rasmiy, ba'zida norasmiy. Mehnat daftarchasi bo'lsa bo'ldi degan tushuncha bor edi. Kimdir 10 yil ustaxonada ishlagan, lekin mehnat shartnomasi bo'lmagan. Kimdir bozorda savdo qilgan, lekin soliq organida ro'yxatdan o'tmagan. Kimdir Rossiya, Qozog'iston yoki Koreyaga borib ishlagan, pul jo'natgan, oilasini boqqan. Lekin O'zbekistonda uning pensiya stajiga ta'sir qiladigan hujjatlar yig'ilmagan. Endi esa vaziyat boshqacha. Davlat organlari ko'plab ma'lumotlarni elektron tizimlar orqali tekshiradi. Ish staji, soliq to'lovlari, rasmiy daromad, ijtimoiy sug'urta, bandlik holati, subsidiya olish huquqi, nafaqa tayinlash shartlari tobora ko'proq raqamli bazalarga bog'lanmoqda. Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, men ishlaganman degan og'zaki gapning o'zi yetarli bo'lmay qoladi. Tizimda ko'rinmasa, hujjatda tasdiqlanmasa, keyin isbotlash juda qiyin bo'ladi. Men buni vahima qilish uchun aytmayapman. Aksincha, vaqtida bilib, vaqtida harakat qilsangiz, o'zingizni katta muammolardan himoya qilasiz. Eng katta xato shuki, odam pensiya yoshiga yaqinlashganda hujjat yig'ishni boshlaydi. 60 yoshga kelib, 25 yil oldingi korxonani qidiradi. Korxona yopilgan, arxiv boshqa joyga o'tgan, rahbarlar almashgan, hujjatlar yo'qolgan bo'ladi. Ana shunda odamning asabi, vaqti va puli ketadi. Oldin ko'p narsa qog'oz hujjatlar orqali yuritilgan. Mehnat daftarchasi asosiy dalil hisoblangan. Korxona muhr bosgan, buyruq chiqqan, arxivda ma'lumot saqlangan bo'lsa, odam o'z stajini tasdiqlay olgan. Lekin amaliyotda juda ko'p odamlar rasmiylashtirilmasdan ishlagan. Ayniqsa 1960 yillar, 2000 yillarning boshida kichik korxonalar, savdo nuqtalari, qurilish brigadalari, oilaviy bizneslar ko'pincha og'zaki kelishuv asosida ish yuritgan. Hozir esa ish beruvchi xodimni rasmiy ro'yxatdan o'tkazishi, shartnoma tuzishi, soliq va boshqa majburiy to'lovlarni ko'rsatish kerak. O'zini o'zi band qilganlar ham tegishli tartibda ro'yxatdan o'tishi lozim. Ya'ni davlat uchun eng muhim savol shunday: sizning faoliyatingiz tizimda ko'rinayaptimi yoki yo'qmi? Agar ko'rinayotgan bo'lsa, keyin pensiya, kredit, subsidiya, nafaqa, tibbiy yoki ijtimoiy yordam masalalarida imkoniyatingiz kuchliroq bo'ladi. Agar ko'rinmayotgan bo'lsa, siz amalda ishlagan bo'lsangiz ham huquqiy jihatdan isbotlanmagan holatga tushib qolishingiz mumkin. Masalan, bir kishi 20 yil qurilishda ustachilik qilgan bo'lishi mumkin. Har oy yaxshi pul topgan, oilasini boqqan, farzandlarini o'qitgan. Lekin u hech qayerda rasmiy ishlamagan, o'zini o'zi band qilmagan, soliqqa ro'yxatdan o'tmagan. 60 yoshga yaqinlashganda u pensiya uchun murojaat qiladi. Tizimda esa atiga tekkasiga rasmiy staj ko'rinadi. U odam men 20 yil ishlaganman deydi. Lekin savol tug'iladi: qayerda ishlagansiz? Kim sizni ishga olgan? Buyruq bormi? Shartnoma bormi? Ish haqi vedomosti bormi? Soliq to'lov bormi? Agar bular bo'lmasa, uning haqiqiy mehnatini hujjatda ko'rsatish juda og'ir bo'ladi. Birinchi navbatda kirdi yoshdan oshgan barcha fuqarolar o'z mehnat tarixini tekshirish kerak. Chunki kirdi yoshdan keyin vaqt tez o'tadi. Bugun hali emdish 20 yil bor deb o'ylaysiz, lekin hujjat yig'ish, xatolarni tuzatish, arxivdan ma'lumot olish, eski ish joylarini aniqlash bir kunda bo'ladigan ish emas. Ikkinchi toifa, norasmiy ishlayotganlar, bu bozorda savdo qilayotganlar, taksichilar, ustalar, sartaroshlar, tikuvchilar, enagalar, uy ta'mirlovchilar, yuk tashuvchilar, dehqonchilik bilan shug'ullanayotganlar bo'lishi mumkin. Agar siz daromad
topayotgan bo'lsangiz, lekin rasmiy tizimda umuman ko'rinmasangiz, kelajakdagi ijtimoiy himoyangiz zaiflashadi. Uchinchi toifa ayollar. Juda ko'p ayollar farzand tarbiyasi, uy ishlari, oilaviy majburiyatlar sabab rasmiy ishda uzilishlarga ega bo'ladi. Ba'zilar 10 yil uyda bo'ladi, keyin qayta ishga chiqadi. Bu holatda staj. Bola parvarishi davri, rasmiy ishga qaytish, o'zini o'zi band qilish kabi masalalarni vaqtida tekshirish zarur. Chunki ayollar ko'pincha men ishlamadim, menga baribir deb o'ylaydi. Aslida esa ayrim davrlar qonunchilikda alohida hisobga olinishi mumkin. Lekin buning uchun hujjatlar tartibli bo'lishi kerak. 4-toifa chet elda ishlaganlar. Agar siz yillar davomida chet elda ishlagan bo'lsangiz, o'sha davlatdagi mehnat shartnomalari, ruxsatnomalar, soliq yoki sug'urta to'lovlari, ish beruvchi ma'lumotnomalari, pul o'tkazmalari, pasportdagi kirib chiqish belgilarini saqlang. Har bir davlat bilan pensiya staji bo'yicha alohida tartib bo'lishi mumkin, lekin hujjatsiz hech narsani isbotlab bo'lmaydi. 5-toifa fermer, dehqon xo'jaligi va oilaviy biznesda ishlaganlar. Ko'pincha oilaviy ishda otamning yerida ishladim, akamning do'konida turdim, erimning korxonasida yordam berdim degan holatlar bo'ladi. Agar bu mehnat rasmiylashtirilmagan bo'lsa, keyin staj sifatida tan olinmasligi mumkin. Oilaviy yordam bilan rasmiy mehnat o'rtasida katta farq bor. Birinchi misol, 2 yoshli ayol 1998 yildan 2008 yilgacha tikuvchilik sexida ishlagan, oylikni naqd olgan. Mehnat daftarchasiga yozuv kiritilmagan. Sex keyin yopilgan. U ayol hozir pensiya haqida o'ylab, o'sha 10 yilni stajga qo'shmoqchi. Lekin qo'lda faqat eski hamkasblarining telefon raqami bor. Bu yetarli emas. Agar sexning arxiv hujjatlari bo'lmasa, ishga qabul qilish buyrug'i topilmasa, ish haqi hisoblanganini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, u 10 yilni isbotlash uchun juda ko'p yuguradi. Balki sudga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Lekin sud ham dalilsiz qaror chiqarmaydi. Ikkinchi misol, 45 yoshli erkak 15 yildan beri taksi qiladi. Daromadi bor, lekin doim norasmiy ishlagan. Hozir sog'lig'i yomonlashsa yoki keyin pensiyaga chiqsa, tizimda uning rasmiy mehnati ko'rinmasligi mumkin. Agar u o'zini o'zi band qilsa yoki qonuniy tartibda faoliyat yuritsa, kelajakda bankdan kredit olish, daromadini tasdiqlash, ayrim ijtimoiy dasturlarda qatnashish imkoniyati ham oshadi. Bu faqat soliq masalasi emas. Bu o'z mehnatini huquqiy himoya qilish masalasidir. 3-misol, 6 yoshga yaqinlashgan erkak 25 yil ishlaganman deb o'ylaydi. Lekin tekshiruvda 19 yil staj chiqadi. Nega? Chunki 7 yil davomida u ishlagan korxona uni yarim stavkada yoki mavsumiy xodim sifatida rasmiylashtirgan. Ayrim yillarda esa umuman to'lovlar ko'rinmagan. Odam buni bilmagan. Agar u 45 yoshida tekshirganda ish beruvchidan ma'lumotnoma olishi, xatoni tuzatishi, arxivga murojaat qilishi mumkin edi. Pensiya yoshiga kelganda esa ish beruvchi topilmasligi mumkin. 4-misol. 13 yoshli ayol 3 nafar farzand tarbiyalagan. U uzoq yillar uyda bo'lgan, keyin kichik biznes boshlagan, lekin biznesni rasmiylashtirmagan. Unga eng to'g'ri yo'l nima? Avvalo o'zining mehnat tarixini, bola parvarishi bilan bog'liq hujjatlarni, tug'ilganlik guvohnomalarini, nikoh va familiya o'zgargan bo'lsa, shu hujjatlarni tartibga solish. Keyin hozirgi faoliyatni qonuniy shakliga keltirish. Chunki ayolning hayotida familiya almashishi, hujjatlardagi imlo farqi, eski pasport ma'lumotlari sabab keyin bazalarda nomuvofiqliklar ko'p uchraydi. 5-misol. Chet elda ishlagan fuqaro 8 yil davomida pul jo'natgan. Oilasi u ishlagan deb biladi. Lekin u ishlagan joyda shartnoma bo'lmagan, ruxsatnoma muddati ayrim davrlarda tugagan ish beruvchidan ma'lumotnoma olinmagan. Keyin u bu davrni mehnat stajiga qo'shmoqchi bo'ladi. Pul jo'natmalari yordamchi dalil bo'lishi mumkin, lekin har doim ham mehnat munosabatini to'liq tasdiqlamaydi. Shuning uchun chet elda ishlayotgan har bir odam hujjatlarni o'sha paytning o'zida yig'ishi kerak. Agar siz doim rasmiy ishlagan bo'lsangiz, ish beruvchingiz siz bilan mehnat shartnomasi tuzgan bo'lsa, oyligingiz bank kartasiga tushgan bo'lsa, soliq va ijtimoiy to'lovlar tizimda ko'ringan bo'lsa, sizda xavotir kamroq. Lekin bu umuman tekshirmasa ham bo'ladi degani emas. Chunki xatolar rasmiy ishlaganlarda ham uchraydi. Masalan, familiya noto'g'ri yozilgan bo'lishi mumkin. JSH yoki pasport ma'lumotlari bazada noto'g'ri ulangan bo'lishi mumkin. Eski korxona nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Elektron tizimga hamma davrlar to'liq o'tmagan bo'lishi mumkin.
Agar siz davlat tashkilotida ishlagan bo'lsangiz ham, mehnat daftarchangiz, buyruqlar, ma'lumotnomalar, ish haqiga oid hujjatlar, arxiv ma'lumotlari tartibli bo'lishi zarur. Davlat tashkiloti bo'lgani uchun hammasi avtomatik hal bo'ladi deb o'ylamang. Amaliyotda maktab, shifoxona, kollej, zavod, tuman tashkilotlari qayta tashkil etilgan, nomi o'zgargan. Boshqa idoraga qo'shilgan holatlar juda ko'p. Eng ko'p uchraydigan nozik masala bu hujjatdagi ism familiya farqi. Masalan, bir hujjatda Gulnora, boshqasida Gulnara deb yozilgan yoki otasining ismi bir joyda qisqartirilgan, boshqa joyda to'liq yozilgan. Ayollar turmushga chiqqandan keyin familiyasini o'zgartiradi. Lekin eski mehnat daftarchasi qizlik familiyada qoladi. Bunday holatda nikoh guvohnomasi familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat. Eski pasport nusxalari juda muhim. Ikkinchi nozik masala korxona yopilgan bo'lsa, ko'pchilik korxona yo'q, endi bo'ldi deb o'ylaydi. Yo'q, har doim ham bunday emas. Korxona tugatilgan bo'lsa, uning hujjatlari arxivga topshirilgan bo'lishi mumkin. Tuman yoki shahar arxiviga, tegishli vazirlik yoki tashkilot arxiviga, soliq organlari ma'lumotlariga murojaat qilish kerak. Lekin arxivdan javob olish vaqt oladi. Shuning uchun oxirgi oyda emas, oldindan harakat qilish kerak. Uchinchi nozik masala norasmiy ishni guvohlar orqali isbotlash. Ba'zi odamlar 2 kishi guvoh bo'lsa yetadi deb o'ylaydi. Bu juda xavfli tushuncha. Guvohlarning ko'rsatmasi ayrim holatlarda yordam berishi mumkin. Lekin asosiy hujjatlar o'rnini doim ham bosmaydi. Ayniqsa pensiya va staj masalasida davlat organlari aniq hujjat, arxiv ma'lumoti, ish haqi yoki buyruq talab qilishi mumkin. 4-nozik masala minimal staj va pensiya miqdori. Odam faqat pensiyaga chiqish huquqiga ega bo'lishni emas, pensiya miqdori qanday hisoblanishini ham o'ylashi kerak. Rasmiy daromad qancha ko'p va to'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, kelajakdagi hisob-kitoblarda shuncha aniq asos bo'ladi. Agar odamning yillab daromadi rasmiy ko'rinmasa, keyin pensiya miqdori kutilgandan past chiqishi mumkin. 5-nozik masala ijtimoiy nafaqa va yordamlar. Ayrim odamlar daromadimni ko'rsatmasam, yordam olishim osonroq bo'ladi deb o'ylaydi. Lekin bugun tizimlar o'zaro bog'lanib bormoqda. Uy-joy, avtomobil, bank operatsiyalari, rasmiy ish, tadbirkorlik, o'zini o'zi band qilish, oilaviy tarkib kabi ma'lumotlar tekshirilishi mumkin. Noto'g'ri ma'lumot berish keyin yordamni qaytarish, rad javobi olish yoki boshqa huquqiy muammolarga olib kelishi mumkin. Men har bir tomoshabinga birinchi navbatda o'z mehnat tarixini tekshirishni maslahat beraman. Qaysi yillarda qayerda ishlagansiz, qaysi davrlar mehnat daftarchasida bor, qaysi davrlar yo'q, qaysi ish joyingiz yopilgan, qaysi biri faoliyat yuritmoqda, hammasini alohida ro'yxat qilib chiqing. Ikkinchi qadam hujjatlarni bir joyga to'plash. Pasport yoki ID karta, JSHR, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy xizmatga oid hujjatlar, nikoh yoki ajrim hujjatlari, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, eski ish joylaridan berilgan ma'lumotnomalar, buyruq nusxalari, ish haqi haqida ma'lumotlar, chet elda ishlagan bo'lsangiz shartnoma va ruxsatnomalar. Bularni bitta papkaga joylang. Telefoningizda skaner qilib elektron nusxasini ham saqlang. 3-qadam rasmiy bazalardagi ma'lumotlarni tekshirish. Buning uchun My.Tonkov uz portali pensiya jamg'armasi bo'limlari, bandlik organlari, soliq organlari yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari orqali tegishli ma'lumotlarni ko'rish mumkin. Agar internetdan foydalanishga qiynalsangiz, davlat xizmatlari markaziga boring. Bu yerda xodimlardan aynan mehnat staji, pensiya, bandlik yoki o'zini o'zi band qilish bo'yicha ma'lumot olishni so'rang. 4-qadam xatolarni darhol tuzatish. Agar familiyangiz noto'g'ri yozilgan bo'lsa, tug'ilgan sana mos kelmasa, ish davringiz ko'rinmasa, ish joyingiz nomi noto'g'ri bo'lsa, keyin tuzataman demang. Tegishli tashkilotga yozma ariza bering. Arizada aniq yozing. Qaysi davr, qaysi korxona, qaysi lavozim, qanday xatolik, nimani tasdiqlashni so'rayapsiz. Arizangizdan nusxa olib qo'ying. Qabul qilingan sanani yozdiring. 5-qadam, agar hozir norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, faoliyatingizni qonuniy shaklga keltiring. Bu hamma uchun bir xil bo'lmaydi. Kimdir mehnat shartnomasi bilan ishlashi kerak, kimdir yakka tartibdagi tadbirkor bo'lishi mumkin, kimdir o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tishi mumkin. Muhimi, sizning mehnatingiz tizimda ko'rinsin. Bu sizni faqat tekshiruvdan himoya qilmaydi, balki kelajakda pensiya, kredit, subsidiya va boshqa huquqlar uchun asos yaratadi. Agar siz pensiya yoki staj bo'yicha ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz,
yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. O'zingiz bilan ID karta yoki pasport, JSHR, mehnat daftarchasi, mavjud ma'lumotnomalar va boshqa tasdiqlovchi hujjatlarni olib boring. Savolingizni og'zaki aytib ketmang, imkon bo'lsa yozma murojaat qiling. Yozma murojaatda mening mehnat stajim bo'yicha mavjud ma'lumotlarni tekshirib berishingizni, yetishmayotgan davrlar bo'yicha qanday hujjatlar talab qilinishini tushuntirishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Agar eski ish joyingiz yopilgan bo'lsa, tuman yoki shahar davlat arxiviga murojaat qiling. Arizada korxona nomi, taxminiy ishlagan yillaringiz, lavozimingiz, o'sha paytdagi familiyangiz, tug'ilgan sanangizni yozing. Agar korxona nomini aniq eslay olmasangiz, eski hujjatlar, tanishlar, mahalla soliq inspeksiyasi yoki sobiq hamkasblar orqali aniqlashga harakat qiling. Agar ish beruvchi sizni rasmiylashtirmayotgan bo'lsa, avvalo ish beruvchi bilan ochiq gaplashing. Menga mehnat shartnomasi kerak, chunki bu mening stajim va huquqlarimga ta'sir qiladi deb ayting. Agar ish beruvchi rad etsa, bandlik organlari yoki mehnat huquqlari bo'yicha mas'ul idoralardan maslahat oling. Og'zaki kelishuvga ishonib yillarni bo'y bermang. Agar chet elda ishlayotgan bo'lsangiz, har bir hujjatni saqlang. Mehnat shartnomasi, ish beruvchi ma'lumotnomasi, ruxsatnoma, sug'urta to'lovi, soliq to'lovi, bank orqali oylik tushgani haqidagi ma'lumotlar, pul o'tkazmalari, pasportdagi kirib chiqish belgilarini yo'qotmang. Chet eldan qaytgach. Bularni tarjima va notarial tasdiq talab qilinishi mumkinligini ham hisobga oling. Birinchi xato, hali erta deyish. Kirdim yoshda hujjat tekshirish erta emas. Aksincha eng to'g'ri vaqt tuzatish, kerakli tashkilotni topish, eski ma'lumotlarni tiklash uchun vaqt bor. Ikkinchi xato faqat mehnat daftarchasiga ishonish. Mehnat daftarchasi muhim, lekin undagi yozuvlar boshqa hujjatlar bilan mos kelishi kerak. Noaniq. Sana xato, buyruq raqami yo'q. Korxona nomi tushunarsiz bo'lsa savol tug'ilishi mumkin. Uchinchi xato, hujjatlarni qarindoshlar qo'lida, eski sumkada, nam joyda saqlash. Hujjat yo'qolsa, uni tiklash har doim ham oson emas. Har bir muhim hujjatning nusxasini oling. Elektron shaxta saqlang, farzandlaringizga qayerdaligini ayting. To'rtinchi xato, ijtimoiy tarmoqlardagi har qanday xabarga ishonish. Shok qonun chiqdi, hamma pensiyasidan ayriladi. Ertadan hamma jarima to'laydi. 65 yoshdan oshganlarga pul beriladi. Kabi xabarlar ko'p tarqaladi. Men sizga aniq maslahat beraman. Har qanday yangilikni rasmiy manbadan tekshiring. Qonun hujjatlari, vazirliklar, pensiya jamg'armasi, soliq qo'mitasi, my.gov.uz kabi manbalar asos bo'lsin. 5-xato maslahatni juda kech olish. Pensiya bo'limiga faqat pensiya yoshiga yetganda emas, oldindan borib maslahat oling. Arxivga oldindan murojaat qiling. Ish beruvchidan ma'lumotnomani hozir oling. Chunki bugun bor odam ertaga boshqa joyga ketishi mumkin. Bugun ishlayotgan korxona ertaga yopilishi mumkin. Bugun videoni ko'rib bo'lgach, birinchi ish sifatida qog'ozga butun ish tarixingizni yozing. Qaysi yilda qayerda ishladingiz, lavozimingiz nima edi, rasmiy edimi yoki yo'qmi, hujjat bormi yoki yo'qmi. Bo'sh qolgan yillarni alohida belgilang. Keyin uyda barcha hujjatlarni toping. Mehnat daftarchasi, diplom, harbiy bilet, nikoh hujjati, farzandlar hujjati, eski ma'lumotnomalar, shartnomalar, buyruqlar, har birini rasmga oling yoki skaner qiling. Telefon buzilsa yo'qolmasligi uchun elektron pochta yoki bulutli xotirada ham saqlang. 3-ish, davlat xizmatlari markazi yoki tegishli portal orqali ma'lumotlaringizni tekshiring. Agar o'zingiz tushunmasangiz, farzandingizdan, ishonchli tanishingizdan yordam so'rang. Lekin shaxsiy ma'lumotlaringizni begona odamlarga bermang. 4-ish, yetishmayotgan davrlar bo'yicha ro'yxat tuzing. Masalan, 2000-2005 yillar oralig'i yo'q. 2010 yildagi ish joyi noto'g'ri. 2015 yilda familiya almashgan. Har bir muammo bo'yicha alohida harakat qiling. Hammasi bir kunda hal qilaman deb o'zingizni qiynamang, lekin boshlang. 5-ish, hozirgi faoliyatingizni tekshiring. Agar siz ishlayotgan bo'lsangiz, mehnat shartnomangiz bormi? Oylik rasmiy tushyaptimi? Agar o'z hisobingizga ishlayotgan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tganmisiz? Agar oilaviy biznesda yordamlashayotgan bo'lsangiz, bu mehnat qanday rasmiylashtirilgan? Shu savollarni o'zingizga bering. Azizlar, bu mavzuda eng muhim gap shuki, bugungi beparvolik ertangi pensiya, nafaqa, subsidiya yoki ijtimoiy himoyaga bevosita ta'sir qilishi mumkin. 40-65 yosh oralig'idagi fuqarolar uchun vaqt juda qimmat.
Hujjatlaringizni tartibga soling. Rasmiy ma'lumotlaringizni tekshiring. Norasmiy mehnatni qonuniy shaklga keltiring. Xatolarni kechiktirmasdan tuzating. Men sizni qo'rqitmoqchi emasman. Men sizni ogohlantirmoqchiman. Chunki qonun va tizimlar o'zgarayotgan davrda eng kuchli himoya bu tartibli hujjat, rasmiy daromad va o'z huquqini bilishdir. Kommentariyada yozing. Sizning stajingizda yo'qolgan yillar bormi? Eski ish joyingizdan hujjat olganmisiz? Pensiya masalasida qanday muammoga duch kelgansiz? Tajribangiz boshqalarga ham foyda beradi. Videoga like bosing. Kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, yaqinlaringiz, ayniqsa kirdim yoshdan oshgan tanishlaringizga albatta yuboring.